Assalomu alaykum, qadrli do'stlar. Bugungi sayohatimiz, xo'p, Sariosiyo viloyati Pravda shahrida. Endi Pravda shaharchasida joylashgan bir Ibrahim Obod degan ko'cha bor ekan. Shu ko'chada bo'ladi. Akamiz zakaz qilganlarga pasta 2 hafta bo'lyapti. 2 haftadan beri vaqtim yo'q, kela olmay, mana bugun oxiri vaqt topdim. Mana shu tomondan to'g'ri uzundan xullas buyoq chegara ketadigan yo'l. Mana shu yo'lda Pravdani sentri o'rtaroqda. Buni sal naroqdan keyin yana chapga burilib ketsa, Galabuta degan yana nima ham bor, mahalla ham bor. Xo'p, hozir biz kirish qilib mana shu yerdan yuramiz. Bizni chap tomonimizga buyog'i Tojikistonga qarab ketadi, to'g'ri yo'l ketsa chegaraga boradi. Aka, mana sizni ko'chalaringiz. Aytganingizda asfalt bo'lgan. To'g'ridan yurib, bunday aylanib chiqib ketsa bo'lar ekan. Havo zo'r. Mashinalar o'zi ham shu o'tib ketadi. Endi shaharga, sentrga qaraganda mashin kam. Mana qaranglar, sanaysizlar, 1-ta, 2-ta. Mana bu akamiz mana 1-ta, 2-ta sanaysizlar, mashin yo'q mana. Qarab turasizlar. Lekin nimada rayonda 1 minutda naryoqqa o'tish qiyin. Yo'lda naryoqqa. Mana shu joylar. Akamiz so'ragandi. Mana to'g'ri yurish qilamiz. Birlar gazlashtirilganmi, yo'qmi? Asfalt bo'ylab borasiz degandi. 5 kapada zakaz tushgan, keyin Dehqon mahallasida zakaz tushgan, keyin O'zbekiston, Sariosiyoni O'zbekiston qayerdir, u ham zakaz tushgan. Sharqunda yo'llariga zakaz tushgan, Dashnobodga, xullas zakazlar ko'p. O'rtoqlar, lekin vaqt. O'zimizni yurtimizga ko'z tegmasin. Havosi bir go'zal, bir ajoyib havo. Mana oktyabrda, bugun 25-i bo'lsa, 25-oktyabrda. Havo issiq. Masalan, hozir danni vreme maykada chiqib yursa bo'ladi. Endi kechalari salqin bo'layapti-yu, lekin bemalol yursa bo'ladi. Mana bu yerda akamiz fundament quyyapti ekan. Qolplari yaxshi ekan. Birinchi marta kelyapman bu joylarga. U zakaz bergan aka. Shu ko'chani olib bering degandi. Bo'lmasa polni olib berardim. Aka, mayli bir orqani ham ko'rsatib qo'yishim mumkin mana. Havo issiq, 25 gradslar bor. Yurganim bilinadi, stabilizatsiya yo'q telefonda. Oddiy bir ekran singan telefonda yuribman. Hozir tumanimizda Uzun tumanida, endi Sariosiyoni uncha bilmayman. Uzun tumanida ichki yo'llarga juda e'tibor katta berilgan. Bu qanaqa joylar ekan bu yerlar? E'tibor juda katta berilgan, faqat asfaltlashtirilyapti. Shu ketishda bo'lsa Uzunda ko'p joy asfalt bo'ladi. Asfalt bo'ylab yurasiz degan. Mana bu tomonda ham ko'chalar bor ekan. Endi asta-asta bo'ladi, asfaltlashtiriladi. Bu tomonda ham ko'chalar bor. Lekin menga hech qayerga burilmaysiz dedi. Bu mahallani ko'pi tojik tilida so'zlashadi. Tojik tilida gaplashar ekan.
Mana bu uy sotiladi deganmi? Mana shu uy sotiladi deb qo'ygan. Yo'q. Ha, man gaz balonga kelsangiz chaqirmang ekan. Ye, uzr. Biz sotiladi deb qo'yib yubormaylik, ammas telefon qilsa. Yo, gaz balonga kelib telefon qiling ekan degan. Значит, akamiz hali gaz baloni tochkasi shu yer ekan. Ha, значит, gazlashtirilmagan gaz balon ekan. Ibrahim Obod ekan ko'cha. Ibrahim Obod. Lekin turbalar bor, gaz turbalar. Assalomu alaykum. Tomonda ham ko'cha ketgan ekan. 61. Lekin gaz turbasi kelgan. Asta-asta butun O'zbekistonni gazlashtiramiz degan gap bor. Bizni mahallaga ham endi nimaga tushibdi ekanmish, yangi ro'zg'or mahallasi. Agar to'g'ri kelsa, gaz keladi. Ancha xursand bo'lardik. Mana aka bashni siz aytgan. Akamiz bitta bashni bor dedi. Mana shu bashnini ham bitta olgin dedi. Men sog'inganman dedi shu bashnini dedi. Mana bashni. Boshqa protif yuribmanmi men? Suv yo'q-ku bu yerda hali. Tog'on qo'lda. Lopatka turibdi, lopatka bilan dasset somasi. Tomonda ham ko'cha yana. Menimcha bunday aylanib chiqib ketsa kerak bu ko'chadan. Ha, bu aka boyni oldindan o'tib ketdi. Tog' bu boshni ishlaydimi? Boshni ishlar ekan. Ha? Ha, Bruce turniklar. Menimcha seller center bo'lsa kerak, o'rta magazinlar ana shu bo'lsa kerak. Ich to'ldi ekan lekin magazinlar. Assalomu alaykum. Transformator. Katta transformatorlardan bu ancha. Assalomu alaykum. Ancha aholiga dosh beradi bu. Lekin hozir zamon rivojlandi. Oldin mana shunday narsalar hali katta-kattalar ish bajarsa, mana avtomatlar masalan chiq-chiq qilib yoqadigan avtomatlar katta-katta edi. Lekin quvvatlari, kuchlari mayda-mayda edi. Hozir maydigina, lekin quvvati katta, kuchi. Zamon rivojlanyapti. Bizning uyimizda 6 ta transformator turibdi, lekin ancha xo'jalikka ishlayapti. Maydigina o'zi. Kecha bozorga chiqdik. Syomka qilamiz deb bozorda. Shoshilinch bo'lib qoldi, shunga qola olmadik. Harakat qilamiz endi har doim nima qilishga. Assalomu alaykum. Anor o'zi ham hamma joyda anor bosib ketdi. 3000 dan bo'lib qoldi anor. Sezon uzumlar, masalan, 4000 dan uzumlar har kuni kimni uyiga kambag'alni uyida ham anor bor, uzum bor hozir. Bo'ldim degan ham shunda borib 2000 so'm, 3000 so'mga uzum ham anor ham olyapti. Birinchi chiqqanda uzumlarni men eslayman 20 ming, 25 mingdan ham sotdi. 30 mingdan ham sotdi. Hozir mana 10 barobar pashta arzon bo'lib qolgan. Hamma narsani o'zi vaqti bor deydi-ku. O'rtoqlar yana kimda? Qanday savollar bo'lsa, tushunmovchiliklar bo'lsa, bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Qo'limdan kelgan, qurbim yetgan yordamga tayyorman. Mana shu aka 2 hafta bo'ldi. 2 haftadan beri ana boraman, mana boraman, ertaga boraman, indinga boraman deb rosa yurgan edim. Sog'inibdilar. 3-4 yil bo'pti mas Rossiyada ekanlar, Moskvadami. Asfalt zo'r bo'pti lekin ko'chalari.
Birde moşuna mutmaz ekan. Birde yaş ballarga eğer bolsa velide koyu bir şirey de bolu velide haydas. Yok kanki uçsun. Temir taqa, şifir, pifir, stro materiallar so'ragan. Ularni ham xudo xolasa chiqaramiz bitta-bitta. Qizlar maktabdan qaytyapti. Shu qizlarni o'tkazib yuboraylik-da, keyin olaylik mayli. Yosh qizlar ekan. Charab uchirib tashlaysiz. Mayli. Uzoqdan tushlaring desam o'chirib tashlang aka deydi. Ha tanimaydi baribir sizlarni hech kim desam. Ey baribir o'chiring deydi. Hajjo, mazza qilib belga aytyaptilar akamiz. Keng joylar ekanligi mana shu yerlar. Tomonlarda ham ko'chalar bor. Shu yerda bir aylantirsak. Chiroyli joylar ekan. Sherlar keng ekan. To'g'ri yursam katta ko'chaga chiqaman-a? Dala ekan-da shunga. Mol qilaman deydigan joylar. Tamam diyeyim koca getip de. Akamızda uza payları utken ilgi uza payamı. İki, üç ilgi uza payamı bu. Yokmaz egen de. İyi, onu katta göçem yok. O, narakı yursam gerek mi? Taraklar turup da uşağı karab yursam gerek, onge karab yursam gerek. Tamam. Свет. Bu nechinchi balasi mana bu? Bu 5-chi balasi. 5-chi balasi. O'ksiga ham balasi zo'r ekanligi. Aka katta ko'cha o'nga burilaman-a? Katta ko'cha o'nga. Rus dalasi, o'zbek dalasi, bepoyon dala deydimi? Maktab. Galabutani yo'liku bu. To'g'ri, men borganman Galabutaga. Ana u bo'lganda oti nima edi? Mana yerda odamlar ishlayapti, mana ishchilar. Hozir ha, yerda artizan suv oqayotibdi. Tomonda akam gazlaydilar. Men bu tomonga kelgan edim, Navroz bo'lgan edi Galabutaga. Kelib syomka qilib ketgan edim. Bitta akamiz bor, postoyanniy mol bozorida yuradilar. Mana shu akamiz ancha Galabutada. Mayli. Shu maktabda girdini urib olsa ham bo'lardi bolalar. Galabutaliklar mana shuni ko'rsa bo'ladi yo'llarini. Ketishda harakat qilamiz, pravdani ham sentrni olishga. Moshinda o'tib ketamiz. Bolalar nechinchi sinf ekan?
Bollar nechinsizlar? 8. 8mi? Assalomu alaykum. Sizlar tojik tilidami, o'zbek tilidami? Tojik tilidami? Qani sizlar? Bu maktab o'z tojik tilidami? O'zbek. O'zbek tojikmi? Ha. Hozir zo'rmisizlar o'zi? Sog'inganlar bor ekan, shularga syomka qilyapmiz. Salom yollamaysizlarmi? Kim sizlarni ko'rsa hammaga? Qayerga tashladingiz? YouTube ga chiqadi. Assalomu alaykum, qadrli muxlislar. Meni ko'rayotgan Rossiyadagilar, tanishlar, aziz qishloqdagilarim. Yaxshimisizlar, zo'rmisizlar? Havoni qaranglar, havoni. Xayr. Hammaga salom. Hammaga salom. Mana shu bola nechinchi sinf? 9. 9-chi sinf bolalar mana shu maktabda o'qir ekan. Bu nechinchi maktab bu? 45. 45-chi. Hamma Rossiyadagi hamyurtlarimizga salom aytadi bu bola. Mana shu Galabutami qayer bu yoqmi sizlar? Ibrahimobodmi? Sizlar Galabutami? Yo, Ibrahimobodmi, Galabutami? Ibrahimoboddan ekan bu bola. Salom. Mayli, bolalar yaxshi o'qinglar. Men yaxshi nomlarga chiqaringlar. Bu bilmayman bu nima. Oilaviy poliklinika ekan. Menimcha ikkita. Ikkita mahallaga bitta poliklinika. Bu maktab. Stadion. Qanday odamlar chiqmagan bu maktabdan. Stadiondan. Mana yana ichki yo'llar, menimcha bilmayman. Men mana shu chiqirga burilmang dedim, men burilmasdan keldim-ku. Qayerga ketar ekan bu yerni? Bir sariq suvga qaraydi, sariq suv. Nimadir qurilyapti bu yerda. Mana shu yerda bozorcha qilsa bo'ladi. Endi maydaroq, yo magazini ham bo'lsa kerak. Bizda barglar endi to'g'ilyapti. Bitta, bitta mana sarg'aygan. Bitta, bitta, ikkitalab. Rossiyada lekin barg to'kilib bo'lgan bo'lsa kerak. Rossiya bizdan keyin chiqadi, biz oldin to'kilar. Iqlim shunaqa, lekin pul katta yo'qda. Pul ko'p. Mana butun uni asfalt bo'libdi. Ichki yo'llar lekin rasa zo'r bo'libdi. Mana konteyner bu. Konteyner ekan mana bu. Apteka bor ekan mana shu yerda. Kallasi ishlabdi, zo'r odam ekan. Dorixona qurgan ekan mana. Mana shu ochiq deb qo'yib dorixona. Topa kirib ketdi, shuni olmadim. Xo'p, o'rtoqlar. Ha, hozir mana shu yerdan mashinaga minib yo'l-yo'lakay to' uchib qolguncha olaman. Kamera uchib qolguncha endi bilmayman, agar oldiga joy bo'lsa. Oldiga joy bo'lmasa men sizlarga bir narsa deya olmayman. Bu Damas kelyapti ekan. Bu yog'i mana maktab. Bu Damas burildi. Yaxshi ko'chalar. Tola yo'l-yo'lakay ketaveramiz olib. To' o'chkinicha. Dala bu tomoni. Tomoni ham dala. Pravda sentriga kelyapmiz mana. Tomonda maktab.
turbaga artizan ko'milyapti ekan. Shunga shu turba qo'yib qo'yibdi hozir. Yo'llar sar rasvoga keladi. Mana shu yerdan uzun boshlanadi. Mana uzun tumaniga deb yozib qo'ygan. Oldin shu yerlarda post bo'lardi. Quyosh tepadan urganligi uchun bu tomon bo'lib qoldi. Agar nargi tomonda bo'lsa edi, juda chiroyli chiqardi. Uchib qolguncha olamiz. 20 nechiga uchish kerak o'zi. Коммунизм центр на вот ты, мара.